Har doim sport bilan shug'ullanardim. Diyetada saqlashga harakat qilardim. Ko'p urinishlar qilardim, lekin hech shu unaqa ozg'in bo'la olmasdim, lekin ozg'in bugun kelardi, o'ylardim. Shuncha diyeta ham, shuncha sport ham qila olmagan narsani boshqa bir narsa bittada hal qilardi. U ham bo'lsa janozamni tasavvur qildim. Ya'ni o'sha janozam qayerda qay uslubda o'tkazilyapti? Kimlar kelgan? Hammasini tasavvur qildim. Tobutimni ko'tarib ketayotgan insonlarni ichi ularning fikrini tasavvur qilaman-da. Tobut og'irlik qotganini sezdim. Bu albatta g'alati ko'rinadi. Albatta hozir hammangizga bu haqda hech kim gapirmagan, gapirmaydi ham bilmayman, lekin men mana shu narsani ham menga ta'sir qilgani uchun ulashishga jazm qildim.